Инденим кием маркезы тақдим етеді. Keningiz sizni ham izlamoqda. Aka, marhamat boshlang. Siz boshlang, xolay, siz boshlang. Ya, qo'y, uyat bo'ladi, uyat. Sizda odam turganda men boshlasam uyat bo'ladi. Ya, endi sizda uyat nima qilsin, bemalol qani. Shu joygacha zo'r bo'layotgan endi ko'rsatuvimiz. Shu bitta gap bilan hammasini barbod qilasan, ha, bos? Bitta gap bilanmi? Bitta so'z bilan. Voy toba. Men senga boshlasam o'zing boshlamading. Demak, bol birga boshlaymiz. Ha, birga boshlaymiz. Assalomu alaykum. Kim tur? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ey, tiqilma. Birga boshlaymiz deding-ku. Azimjon, birga boshlaymiz degani mana boshqa sonlarda ham, masalan, gapiraman, keyin sen gapirasan-ku. Xuddi shunaqa narsa. Asabiylashma, bo'ldi. Bo'ldi. Assalomu alaykum, yuzi quvnoq, o'zi titroq, oyog'i qaltiroq, o'zi baqir. Nimalar deyapsan? Nimalar deyapsan? Bunaqa bo'lmaydi salomlashish. Azimjon, men assalomu alaykumni muxlislarga aytdim, qolgani she'r. Ha, she'rmidi? Eshitmaganmisan? Salomlashaman. Assalomu alaykum MT Showcase'ning ashaddiy muxlislari va muxlislari. Sizlar. Ya, salomlashamiz. Abus o'zi polbillarga ishonasanmi? Nima? Ana odamlar. Ha, bo'lmagan narsa. Ishonasan, bugun ishonasan, bugun mehmonimiz. Yo'q. O'la, aktrisa topa olmasdan folvon olib keldingmi? Yo'q, hozir mehmonni e'lon qilay, keyin bilib olasan. Demak, MT Showcase'ning bugungi mehmoni O'zbekiston Milliy akademik teatr aktrisasi Vazira opa Yunusova! Assalomu alaykum Vazira opa. Va alaykum assalom. Kelibsiz ko'rsatuvimizga. Kayfiyatlar yaxshimi? Ey, kayfiyatlar mana yaxshi-ku. Voy, voy, odamlaringiz bilan keldingizmi? Che, pastga. Tomga ham chiqib olishing odamlaringiz. Odamlarim bor. Juda yaxshi, marhamat, joyingizni egallang. Biz esa boshladik. Yo, aka, siz bu yoqqa o'ting, ular sig'adilar. Shoshma, shoshma. Ularni joylashtiradilar. Shoshma, shoshma. Ular o'zligi joylashib olishadi. A, bo'ldi. Tushunarli. Xush keldingizmi? Boshlaymizmi? Boshlaymiz. Yaxshi keldingizmi yo'lda? Charchamadingiz, kutib qolmadingizmi sizni chiqarib? Bulardan so'ratchi nimadir ekan? Ha, bular. O'z sizga o'zingiz keling dedik. Bularni ham olib kelibsiz. Bular men bilan birga yurmasa bo'lmaydi. Ha. Ha. Lekin mash o'rtog'ing chiqib ketishda ehtiyot bo'lsin lekin. Tashavvatni bilaga. Xo'p, mana o'z teatrda ishlaysiz, to'g'rimi? Teatr har doim eshitganman veshilkadan boshlanadi, ya'ni garderobdan boshlanadi, to'g'rimi? Bizni ko'rsatuv choydan boshlanadi. Sizga mana choy. Endi ko'proq yetib kelamiz, sizlar ko'proq choy qilib qo'yardik. Biz bekorga bu choyni sizga bermadik. Bu choy bolalikka qaytaradi va rost gapirtiradi. Damlama desak ham bo'ladi. Ichmayman. O'ylab qoldilar. Yo, toba, rostdan ham qaytib qoldi. Yo, hali ta'sir qilmaydi bola. Yo, yo, birpasda ta'sir qiladi. Menga shunaqa joy beringlar. Birpasda ta'sir qiladi. Va hozir odamlaringiz deyapmiz, endi odamlar tushunishdi. Nima haqida gap bo'layotganini, ya'ni sizning folbom obrazingiz haqida. Qaysi filmda? Sariq devni minibdi. Hamda Xoshimjon. Ikkita, ha? Birinchi va ikkinchi. Folbom o'ynagansiz. Shu paytda necha yosh bo'lgansizlar? U film qachon olinganiga qarab. Hozir bo'lsa 13-14.
Bir reklamasini ko'rib qoldim. U bola ancha katta yigit bo'lib qolgan hozir. Juda ham. Demak, sizlar tug'ilmagan ekansizlar. Ya, unaqa qanchalik bo'lmasa kerak. Birinchi sinf bo'lganmizmi? Yana bir qiyin savol beraymi? Xo'p. Ismlari nima? Har birlarining ismlari. 6 kishi yo'q. Turish pastga. Shoshma. Abdurayim. Yo'ldoshov Sirk. Akmal. Sani oting nima edi? Ha, Karim. Lekin uni ayta olmayman, u aytma deyapti. Tani boshingda turibdi lekin, ehtiyot bo'l. Ey, bo'ldi. Aytdim nimaga boshim og'riyapti desam. Xo'p, endi men savolda mana shu futbol obrazingizga. Suf qilib ketamiz, yaxshi bo'lib qolasiz. Aytasiz, shunchalik roziman. Shu mana shu obrazingiz haqida gaplashsak, qanday qilib bu obrazga xo'p degansiz yoki bo'lmasa kim taklif qilgan sizni bu obrazga? Men o'qiyaptilarmi nimadir? Hozir duolar o'qib tashlaydilar. Bu kinoga o'sha o'zbek filmiga boshqa bir film bilan borganimda Sarvarjon oldimdan chiqib qoldi-da, Vazir opa, mana shunaqa kino olyapman. Shunda bir folbin roli bor, shuni o'ynab bering dedi. Endi to'g'risini aytsam, jahlim chiqdi. Qaysi ma'nodaki, juda ham ko'p o'ynaganman-da bunaqa rollarni. Sekas chiqib ketganman uchun. Keyin Sarvarsam siz o'ynab ko'ring dedi. Xullas kalom bolalar bilan film olyapman dedi. Keyin biz toqqa bordik va bu filmni boshladik. Birinchi kino ketganda shunaqangi bir zo'r ruschasi ketganda Naura deydi o'zbekchasi shunaqangi bir chiroyli ketdiki. Xalq buni zo'r qabul qildi, bolalar ayniqsa maza qildi. Albatta. Endi nima deydi? Nafaqat man nafaqat nima kattalar ichida, hattoki yoshlar ichida ham, ayniqsa maktab o'quvchilari ichida ham haligi nimamanda taniqlimanda demoqchimanda, qaysi ma'nodagi hamma meni Sarvar deb minibdi. Ana polbin ayol kelyapti. Bu yerda yosh bolalar oldingizga kelib, menga faloch qo'ying deyishganmi? Deydi, juda ham ko'pchilik, ayniqsa maktab o'quvchilari vej. Endi ikkinchi savol, endi birinchisida men yaxshi ayolga aylandim-ku. Rasmda o'g'lim bilan u polbin bo'lmasdan pomidor bodringlari bir yaxshi ayol o'shanda o'zim hamda ko'rib, voy, men shunaqa yaxshi ayolga ham aylandim deb xursand bo'lgan edim. Keyin Sarvarbek ikkinchisini ham olgan paytlarida meni o'zimga yana murojaat qildilar. Men yo'q demadim. Chunki Sarvarbek bilan ishlash juda ham zavqli. Chunki har bitta personajiga o'sha kichkina bola bo'ladimi yoki kichik rol bo'ladimi, katta epizod bo'ladimi, juda mas'uliyat bilan qarar ekanda, menga mana shu narsalari yoqdi va biz u yerda juda ham ko'p narsalarni o'zimiz o'sha haligi o'zimizni xarakterdan kelib chiqqan holatda ko'p narsalarni o'sha yerda yangiliklarni qilib yaratganmiz. Menga o'sha birinchisi ham, ikkinchisi ham juda ham yoqadi. Bu bilan nima demoqchimiz? Shunaqangi o'quvchi bo'lmanglar. Maktabda yaxshi o'qinglar. Endi bo'lmagan narsa-ku, qalbimga haligi bormanglar. va o'zingizni ishingizni o'qib puxta hayotga tayyorgarlik ko'ring degan ma'nolarda mana shu filmlar Xudoyberdi To'xtabayev buni chiroyli qilib yozdilar va biz o'ynab berdik. Ana hozir ham folbinlar keldi bizni ko'rsatuvga. Hozir ham folbinlik roliga taklif qilsa borarmiding? Endi yo'q, bormayman. Qaysi ma'noda? Agar undan boshqacha bir bo'lsa rol. Boshqacha yo'nalishda. Yo'q, folbin roli, lekin rol katta bo'lsa. Yuki og'ir bo'lsa, uni o'ynashim mumkin. Qiyinchiligini yaxshi ko'rasiz. Lekin uni ham o'ylab qo'yganman, qanaqa variantda, qanaqa nimada o'ynashdi. Tushunarli. Yana bir savol, qanaqa rejissyorlar bilan ishlash sizga maroqli? Masalan, jiddiymi, qattiq qo'lmi yoki nima deydi u? Yaxshi tushuntiradigan bilan. Endi bolam, o'zi mana shu obrazga kirib beradiganmi? Qanaqa yoqadi endi bolam? Qanchalik rejissyor qattiq qo'l bo'lsa, o'zi aktyordan ko'ra ko'proq narsani bilishi kerak. Ko'p o'qigan bo'lish kerak. Ko'p ilmli, bilimli bo'lish kerak. U o'sha yozgan, olayotgan kinosini
bilish kerak yoki spektaklda bilish kerak. Nuqtasi, oxirisi va boshi kulminatsion mana avj bo'ladi-yu qo'shiqda. Spektakllar ham shunaqada chiqish kerak va ana o'shadagi rejissyorlarda maza qilib ishlaysan. Sababi u senga berayotgan vazifasini miyangga quyadi va aktyor yoki aktrisa maromida yetkazib o'ynab beradi. Chunki o'zi ham qiziqib ketadi. Agar endi juda mana bu bo'lsa o'yna olmaydi. Dimotri, mana bolaga. Es, menga qara. Sani avlod ajdodingda bor shekilli, sen bularni ko'ryapsan, bu ko'rmayapti nega? Yo'q, hech kim yo'q. Senga hech narsa qilmaymiz. Sen bemalol ona qilur. Chiqib ketishdi, lekin bu bilan yaxshi gaplashib ketamiz. Qonida bor, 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 bor. Mayli. Hop, mana choyni ichib oling. Abizgizni choyni ichib oling. Chuta men hech narsa bo'lmadim. Bo'lmayapti nimaga? Endi bolalikka qaytamiz demoqchiman. Chunki kelayotganda o'zimni yaxshilab o'qib keluvdim, dam solib keluvdim shu. Boshlayapman. Qarim, siz o'tgan bagajlarni o'g'lingiz. O'g'ling. Endi bolalikka qaytamiz. Lekin sen senga bersa yaxshi o'ynar ekansan lekin. Mana chaqiringlar. Faqat ko'rsatdim, ha? Mana shu bolani chaqirish kerak mana nazarimda. Nima dedinglar? Men ham qolib ketmayman. Ko'p gapiradimi? Yo'q. Akela kelishib ketdi. O'ylab ko'ramiz. Boshladik. Birinchi beradigan savolim, bolalikda qanday bo'lasiz? Mana hozirgidek xushchaqchaq, shu, shodam bo'lganmisiz yoki sal og'ir bosiqroq? Bolaligimdami? Bo'lmaydigan. Mana bolaligimda og'ir bosiqroq deyaptimi? Ha, yo'q. Yo'q, tasha, unisin. Juda ham sho'x bo'lganman. Yo'q, ha? Qitmir bo'lganmisiz. Juda ham sho'x bo'lgan. Qanaqa sho'xliklar qilgansiz? Daraxtdan daraxtga o'tib sakrab yiqilib tushganlar bo'ldi oramizda. Daraxtdan u bor narsa u yuvosh bola bo'lganlar ham baribir menimcha daraxtdan daraxtga yoki nimadandir olib yiqilib tushadi bolam. 1 2 3 qadam tashlab bola yiqiladi-yu chaqaloq. Hammada bor bu narsa. Shular qatori men ham sho'x bo'lganman. Va men daraxtni tepasidan dahshatli darajada yiqilganman. Yo'q, ham yo'g'im qashqa bo'lib ketgan. Hamma joyim. Lekin shunda ham maktabga borib rasmga tushganman. Bir oyoq gipsiz? Yo'q, gips bo'lmagan-u. Lekin negadir hamma joyim yarachaqa bo'lib ketgandi. Yo'q, daraxtdan nima qilgansiz? Daraxtda nima bo'ladi o'zi? Meva bo'ladi. Yo'q, yo'q bo'ladi. Nima? Mevasiz daraxt yo'qmi? Bor. A bo'ldi-da. U endi unga nimaga chiqadi bola? Nimaga chiqadi bola? Odamlar nega bu bunaqa? Odamlar balki yig'ib qo'ygan pulini o'sha yerda yashirib qo'ygandir. Jinimisan, yig'ib qo'ygan pulni pastga ko'madi-ku. Yo, endi qarg'il vaziyat bo'lishi mumkin demoqchiman. Nima qilasiz? Bo'ladigan savol ber. Nima meva olmoqchi bo'lganman? Bolalarni urganman, ayniqsa o'g'il bolalarni. Ana. Mana shu bolalikda endi menimcha hammada bo'lgan, siz ham bo'lgan, endi qo'g'irchoqlar bo'ladi, to'g'rimi qizlarni? A siz qanday bo'lgan o'sha qo'g'irchoq? Maza oyisholim shakar hali o'ziga o'z alla aytib yurganmiz yoki o'z oyog'ini boshini uzib olib, boshini uzib olib, qayerga kiyimini yechib olib. Unaqa narsalar bo'lmagan. Bolaligim seni sog'indim. A? Bolaligim juda ham yaxshi o'tgan, chunki sababi onam bizni o'sha sharoitimizni qilib berardilar. Qaysi ma'nodaki, biz 8 ta farzand bo'lsak ham, garchi o'sha qo'g'irchoq olib bozorda haligi har oyda yoki har yilda qo'g'irchoqlar olib kelib berilmasalar ham, garchi o'zimiz qo'g'irchoqlar qilib o'zimiz o'ynardik. Qo'g'irchoq qilishni bilasizmi? Endi qo'g'irchoq qilish qaysi ma'nodaki? Misol uchun lattalardan o'zimiz cho'paklarga urab, o'sha ichiga paxta tiqib, ha, shunaqalar qilib uni tikib katta-katta bigizlar, bilasan bigiz nimaligini? O'shalarni tikib o'zimizni o'sha opalarim bilan birga ko'ylaklar ko'ylaklarimiz bo'ladi, es o'shalarni o'kirib kesib, ularni ustidan mundoq qilib yirtib, kigizirib qo'yib, hali anovni o'ynardik. Kim bilasan, yana bitta narsa qilardik.
bahorda yoki yozda gullar ochiladi-ku. Ana o'sha gullardan ham hattoki qo'g'irchoq qilsa bo'ladi. Cho'pakka qanday gullar bor-ku, o'sha qanday gullarni bir-biriga nima qilib, cho'paklar bilan ham qo'g'irchoqlar qilsa bo'ladi. Qilsa bo'ladi. Hamma narsani iloji bor. O'yinchoqlar chiqaring, firma oching. Yaxshi-ku. Borasizmi? Yaxshi-ku. Biznes. Sen pul bergimi ochaman? Ana, homiylik qilaman. Aha, birinchi sinfga borganingizni eslay olasizmi va hayajonlanganmisiz? Eslayman, sababi birinchi sinf bu mani nazarimda hammani esda qoladigan narsa. Birinchi sinfimda menga qizil papka tekkan. Hammaga qora papkalar berilganda biz paytimizda mana bunaqangi to'rburchak papkalar deyilardi. Menga qizili tushgan. Menga ham bittagina qizil bo'lgan. Rostami? Keyin bitta qiz bola bilan alishib olganmiz. Menga bitta qizil papka tushgan. Rosa yig'laganman. Nega menga qizil papka qolgan? Hammada qora nega men deganimda o'qituvchim aytganki, demak sen alochisan, shuning uchun senga qizil papka deb ana qilgan, lekin aloch bo'lmaganman. Qizil papkani keyin qora papkaga yana almashtirib olganman. Endi baribir haligi nima deydi? Bitta o'zim yoshlikda nimaga saniki qizil, maniki nimaga qora deb boshqa qizlar janjal to'polon qilganligi uchun shunday aqlli bo'lgan ekanman-e. O'zing maqtamasang, hech kim maqtamaydi. Odamlarim maqtaydi lekin. Faqat bizga bilinmaydi. Bilinsan, bilinsan. Qaysi viloyat to'g'ingan so'zi? Men Farg'ona viloyatini O'zbekiston tumanining Yaypan shahrida mo'jazgina bir endi o'sha paytda Ahmabayev ko'chasi 24-chi xonadonda yashab katta bo'lganman. Qaysi maktabda? Qaysi sinfda? Birinchi o'rta maktab. Tushunarli. Qaysi baholardan faqat 5 olgansiz va qaysi birlardan? Qaysi fanlardan, baholardan, emas fanlardan. Qaysi baholardan? Men tepamda turgandan keyin sen ham shunaqa deysan-da. Qaysi fanlardan? Aytib o'ringlar. Qaysi fanlardan 5 olgansiz va qaysi biridan 2-3lar ham bo'lgan? O'g'il bolaning baholari. Sayt vargin de endi mazza qilib kulishyapti. Yo, bu yerda sizga savol bering. Javob bersangiz. Demak, u chiki o'qiyapsiz, sizga javob bergan. Odamlar shunaqa deyapti. Baholarni ichib olgan. Buni odamlar shunaqa deyapti. Men tarix, adabiyot, qo'shiq jismoniy tarbiya fanlaridan juda algebra. Haliga qolib ketmasin. Rasm darsi. Rasm darsi birinchi o'rinda. Shu. Demak, aniq fanlardan yaxshi o'qiganman. Algebra, kimyo fanlarini yaxshi o'qigan. Ular fizika. Tor, tor. Qaysi birdan 3 bo'lgan? 3 yo'q. Aldamang. 3 yo'q. Bitta bo'lgandir, bitta bo'lgandir. Yo'q, men choyrak, endi men choyrak aytdim. Endi menga qaralaring. Endi qara. Senlarda ham bor 2 3. Ham bizda bor, men tan olaman. Haligi chiqolman, 5 ga o'qiganman dedi-ku, ularda ham bo'lgan o'zi asli. To'g'risini aytish kerak. Qaysi bir paytda bo'lib qoladi-da odam. Siz rostini ayting, ikkingiz bo'lgan. O'zlarini tekis oqlab ketdilar. Kim ham bo'lgan? Bo'lgan? O'shani o'chiraman deb kundaligini yirdi. Yo, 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 unaqalar bo'lmagan. Men shundoq borardim, 2 olganimni aytardim. Onamga 2 oldim dirdim. Kinoingiz nima qilardi? Ana duq, chunki uni 2 olgandan keyin bo'ladigan bola boshidan ma'lum degan narsasi bor, a ibora bor. Eshitganmisizlar? Ha, u narsa eshitmadim, lekin xotirimda. Demak, o'shanga harakat qilish kerak. Uni ham o'ziga yarasha sabablari bo'lgan. Tushunarli, xo'p. Be sabab bo'lmagan. Tushunarli. Xo'p. Vazira opa, sizni dadangiz oshpaz bo'lgan ekanlar, ovqatlarni yeyishni yaxshi ko'rgan ekansiz. Lekin aktrisalikka qiziqish qayerdan paydo bo'lgan? Endi oshdagi oxirgi paytlar, oxirgi paytlar bir o'sha 10 yil orasida otam yosh katta bo'lib vafot etganlari uchun otam to'g'risida gap ketganda albatta jiddiylashaman, chunki sababi joylari jannatdan bo'lsin. U insonga bo'lgan hurmatim juda baland bo'lgan. Juda ham otam og'ir bir bosiq inson bo'lganlar, negadir. Onamda bu sho'xlik bo'lgan, onamdan o'tgan bo'lsa kerak deb o'ylaydi hamma. O'sha paytlar
nima desam ekan, qarshilik qilganlar, qaysi ma'nodaki urushib, janjal, to'polon bilan bo'lmagan, bitta og'iz bilan. Biz oilamizda san'atkor bo'lmagan. Qo'ying qizim shu narsani yig'ishtiring deganlar. Sizlar hammalar? Albatta. Men ham dedim. Chunki qo'qonliklar ko'pincha farzandini sizlab gapiradi. Ana. O'sha paytda qaraginki, otam va onamga tushuntira bilgan ekanman. Shu kasbni qanchalik yaxshi ko'rishimni va bu kasb qanchalik men uchun ulug' ekanligini tushuntirganman-da. Ular bu narsani tushungan va bir ovozdan men Toshkentga kelib, agar o'ta olmasam, boshqa o'sha o'zim xohlagan ikkinchi anaqam tarixni juda ham yaxshi ko'rganman va savdogarlik, tarix Azimjon bilan yaxshi kelishar ekansizlar, demak, tarixni yaxshi ko'raman. Mana shu o'zlarini qaysi bir xohlagan sohasi bo'lsa, shu sohada ketishni lozim ko'rganmiz va biz bitta qarorga kelib, endi ular endi bu o'tadimi, yo'qmi? Mayli deyishgan. O'tib ketgansiz. Kelib bittada o'tib ketganman. Bittada ya. Bittada tarixda ham, adabiyotda ham juda ham yaxshi ko'rardim. Demak, bolaligida qiziqish bo'lgan bu narsa. Husni xatim chiroyli bo'lgan. Hozir ham. Yo'q, hozir unaqa emas. Yo'g'e. Chunki institutga kirganingdan keyin san shunaqa yozasanki, nomlarni ozdan chiqqan narsani shunda husni xatim buzilgan. Qaysi ustozlardan ta'lim olgansiz? Albatta. Kirdim bittada deysiz. Qaysi o'sha paytda Ostrovskiy nomidagi san'at instituti bo'lgan 87-yillar. 87-yillari ustozim, Xudo rahmat qilsin, joylari jannatdan bo'lsin, Ulug'bek Zufarov, agar meni olmaganda, men bu gapni mana shu yerda ham kattalar bilan bo'lib o'tgan suhbatda shu gapni aytganman. Ustozim agar olmaganda men sizlar bilan hozir suhbatlashib, bunaqa kulishib o'tirmagan bo'lardim. Demak, ustozimga rahmat. Fazirova, bilishimizcha birinchi o'ynagan rolingiz Otalar so'zi ko'rsatuvdi ekan. Otalar so'zi meni tanitgan mana shu Otalar so'zi Murod Bosakaga va hamda Majida opamga doim rahmatimni aytib kelaman bu ustozlarimga. Bular orqali men bittada ertasi kuni ko'chaga chiqqanimda, endi o'sha paytlar seriallar kam bo'lgan, kinolar kam bo'lganligi uchunmi, o'sha paytda shunda ko'chaga chiqqanimda hamma tanib, kechagi o'ynagan o'sha Otalar so'zimi qanchalik yaxshi va yomonligini aytishgan. Yo'q, rahmatlarini aytishgan. Biz ishondik va o'sha turmush o'rtoqlarini yomon yo'lga kirib ketayotgan o'sha turmush o'rtoqlarini oilasiga qaytargan ko'p ayollar qaytargan va o'ynagan rollarimga uyimga juda ham ko'p xatlar kelgan, juda ham ko'p. U paytlar endi pochta orqali xatlar kelardi. Hozir Telegram, Instagramdan bemalol. Hozir bemalol Telegram, Instagram ga murojaat qilsa bo'ladi. Teatrda birinchi o'ynagan rolingiz qaysi bo'lgan? Mehrobdan chayon. Mehrobdan chayon. Mehrobdan chayonda Ahsan rolini ijro etganman va mana shu rolni haligacha yaxshi ko'raman. Tushunarli. Bilishimizcha siz mana shu hozirgi san'at va madaniyat institutida diplom spektaklda rol ijro etgan ekansiz. U qanday rol va nima sababdan u rolni o'ynagansiz? Bir kuni Abdulla Qahhori bir kitobi qo'limizga tushib qoldi-da, keyin qizlar bilan ko'rdik. U yerda bir dahshat degan kichkinagina bir hikoyachasi bor. Shuni o'qidik-da, keyin qizlar bilan o'sha 4 ta qiz o'zimiz shu narsani etyud variantida qilib domlamizga ko'rsatdik. Negadir domlamizga bu juda ham yoqib qoldi. Uni keyin spektakl qildik. O'sha yerda bir mushtipar ayolni rolini ijro etganman. O'zingizga yoqqanmi o'sha rol? Yoki qandaydir kamchilik? Men boshqa rolda o'ynamoqchi bo'lganman. Domlam negadir shu rolni menga o'ynatgan. Rol juda ham yaxshi, spektakl juda ham yaxshi chiqqan. Rol juda ham yaxshi chiqqanligidan biz o'sha paytda 91-yil
90 yıllar bize Vengriye'ye bana şu spektakl bilen barıp gelmemiz. Studentler ara müsabakada galiblikini kolge kırtıp gelmemiz. Cüdayım yok. Şunarlı. Bana hazır siz ne? Adamlarım çay içtiler. Zor kan adamlarız. Ben yaşına kızdım beni. Okula, tur. Çay o zor. Ben yaşım gibi borsayın sanıp şuna kabul edin. Sağol. Hazır siz kançalik öz... Öz... Cim turun ya ki? Hazır siz... Zor narsa top. Adaysan be var. Vazir apa dublyorlaringiz bilan tortishib qolgan paytlaringiz ham bo'lganmi? Albatta bo'lgan. Nima sababdan tortishgansiz? Nimaga u? Dublyorlarim bilan nega qaysi ma'noda tortishib qolaman? Bahs. O'sha spektaklda yaxshi chiqish uchun. Aha. Yaxshi ma'noda bahslashamiz. Masalan, agar dublyorim bir yaxshi narsa topgan bo'lsa, mana shu narsa qolsin deymiz yoki meniki yaxshi bo'lib qolishi mumkin. O'sha ma'noda bahslashib qolishimiz mumkin. Lekin sizga o'zi umuman yoqadimi dublyor bo'lish masalan? Sizni teatrda albatta dublyor kerak. Teatrda chunki sababi kasal bo'lish bor yoki qanaqadir gastrol safarlari bor, oilada qanaqadir nimadir bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun albatta dublyor kerak. Dublyor kerak. Masalan, o'zingiz kinoda dublyor sahnada. Ha, o'ya. Chunki kinoda o'ynayotgan paytingda teatrda kim bo'lish kerak? Dublyor o'ynash kerak. Tushunarli, xo'p. Yo, bu albatta bu hazil-ku, lekin ikkita inson bitta rolda o'ynaydi. Almashmaydi. Ikkalasiniki ham umuman bitta rol o'ynasang ham, lekin insonni nimasi xarakteri boshqa-ku, lekin o'zingdan kelib chiqqan holatda o'ynaysan rolni. Lekin o'sha so'zlar aytiladi, o'sha mizansena qilinadi, lekin teatrni juda ham yaxshi ko'raman. Teatr boshqacha bir ijodxona. Aha, tushunarli. Mana hozir Azimjon folblarga ishonasanmi yo'q dedim, ishondim. Endi siz surprizlarga ishonasizmi? Ishonaman. Assalomu alaykum, assalom. Endi shu kitga kelguncha charchab qolmadingizmi? Charchamadim, jonim, charchamadim. Akalam, sizni charchatib qo'yishmadimi? Charchatib qo'yishyapti, ko'p savol berishdi. Akalamdan ko'ra meni qiyin savollarim bor edi. Rostdanmi? Faqat yolg'on gapirmasdan, ayyorlik qilmasdan chingiz kerak bo'ladi. Nahotki men ayyorlik va yolg'on gapirsam-a, shunaqaga o'xshayapman. Fol bilan qo'lda hamma narsa. Undan men boshladim. Xo'sh. Yozni yaxshi ko'rasizmi yoki qishnimi? Yozni. Doktordan qo'rqasizmi? Yo'q. Chunki tishim kam og'riydi, ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin. Qorbobo borligiga ishonasizmi? Ishonaman. Mana ishonaman. Zumrad qimmat spektakliga taklif qilishganda qaysi rolni ijro etardingiz? Qimmat. Men qimmat. Qardan bo'yanib yurishni yaxshi ko'rasizmi? Yo'q, yoqtirmayman. A, syomkalarda faqat bo'yanib. Syomkalarda mana hozir ham bo'yantirib qo'yishdi. Qoshingizga o'sma qo'yishni yaxshi ko'rasizmi? O'sma qo'ymagan qizlarga qanday maslahat berasiz? Bir qarab ketsam. Juda ham yaxshi ko'raman o'sma qo'yishni. O'zimiz o'sma qo'yishlardan. A? Zora? Qoshingni qarasin balo. Nitay minu. Keshayda. A o'sma qo'yishga nima yetsin, to'g'rimi? Sehrgar borligiga ishonasizmi? O'zlari kim? Igonam yo'q. Bolalikda hamma narsaga ishonsa bo'ladi.
Lekin bitta narsani yaxshi ko'raman. Bolalar bolalarcha bo'lish kerak. Kattalar kattalarcha bo'lish kerak. Tushunyapsanmi? O'sha paytda sen sehrgarga ishonasan. Lekin katta bo'lganingdan keyin o'zing sehrgar bo'lib qolar ekansan. Hammaga o'xshab. Sizni muxlislaringiz bilan bo'lgan qiziqarli voqeani aytib bering. Ya'ni bu Aynan mana shu folbind rolini o'ynaganligim uchun hazillashib bizni polimizni ochib qo'ying deyshadi. Ayoliki qo'lini olib keladi. Siz o'tirib oling ko'chada. Polimni ko'rib qo'ying deyshadi. Keyin mana aytaman. Va qarab turib, hali ko'rmasdan oldim. Qo'lingni bergin. Polimni ochib qo'y desam, da qarab turib 100 deyman. 100 ming so'm bersa ochib qo'yaman-da. Keyin yo'g'e deyshadi ola. Demak, qimmatga ishlagansiz palinga. Men buni xasli yoqdi menga. Improvizatorda zo'r. Nevaralaringiz to'polon qilsa qanday urushasiz ularni? Bitta bokovoy. Chunki bitta asalim bor, bitta qiz navaram bor. Samira. Uni urusha olmayman chunki u 2.5 yosh. Voy. Kichkina hali. Marhamat, Layzaxonni kuzatib qo'yamiz. Mana shu qizchani ko'rganimda ko'rsatuvlarda bahri dilim ochilib ketardi. Hozir o'zini ko'rdim. Haqiqatan ham shirin qizcha ekan. Albatta. Ayjir toshlari eslatib o'tamiz, ko'rib turganingiz bu MT Show Kids ko'rsatuvi. Bizni bugungi mehmonimiz, ajab tur mehmonimiz, Milliy akademik teatr aktrisasi va elimiz suygan aktrisa Vazira opa. Bizning bosh g'omimiz Indining kiyim markazi. Siz izlayotganingiz sizni ham izlab yuribdi qayerlardandir. Ko'rsatuvimizga a'lo kayfiyat ulashayotgan zamin cholg'on ansambli. Ana. Azimjon, yo'q. Uchrashgan joyimizni qara. Tog' bilan uchrashmaydi, Azimjon bilan Timur Indinimda uchrashadi. Azimjon, do'st, do'st. Kim tanlashda biladi? Indinim, siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda. Agar ko'rsatuvni ko'rgan bo'lsangiz, biz har bir kelgan mehmon bilan sahna ko'rinish qilamiz. Xullas, faqat siz bilasizlar, jim turasizlar. Hozir sizni bir orzuingiz bor ekan, o'shani amalga oshiramiz. Qanday orzu deb o'ylasangiz, ya'ni brigadir obrazini yaratishni orzu qilar ekansiz. Noto'g'ri ma'lumotmi? Noto'g'ri ma'lumotmi? Brigadir? Brigadir ayol. Aha, tadbirkor hozirgi kunda. Xullas, mana ustalarning eng kattasi, hali ish beradigan bor, kasbiy kiyib. Men bilan Azimjon hali yalqovroq ishyoqmiz, bir va bir ishni do'ndirib qo'ygan. Siz o'shani kelib bizni urishingiz kerak, faqat urush bo'lmasin. Nega kulyapsan? Nega kulyapsan? 50 kilo sement sotgan pulimizga ovqatlandik hozir. Nega qo'rqmayapsan? Qo'sir ichkarida turgan bo'lsa-chi? Kim anu yalmog'izmi? Nima qilaman? Nasda qo'rqas. Assalomu alaykum. Nasibsiz xo'jang? Men bu yoqqa kim? Assalomu alaykum. Men bu yoqqa kim? Assalomu alaykum. Boshqa talab aytdi. Men eshitmay qilmadim. Yo, sen emas, sen boshqa talab salom ber. Assalomu alaykum. Qattiqroq. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Yo, nega? Assalomu alaykum, qaytar. Assalomu alaykum. Chiroyliroq salom ber. Sen tur aytga. Yaxshi keldingizmi? Biz ishimizga boraylik. Men senga hech narsa gapirtmayapman. Joyingda tur. Jim tur, joyingda tur. Sen salom ber. Assalomu alaykum. Bo'ldi. Endi ikkalang kech qolding, ishingni vaqtida bajarmading. Shuning uchun ikkalangni men jazolayman. Yo, biz yarim stavka ishlaymiz, siz bilan kelishganmiz. Menga farqi yo'q. Yarim stavkani ham pulini olasan, kutorim. Bu qanaqa korxona ekanligini bilasanmi? Bu folbinmen. Folbinmen. Va biz har xil instrumentlarni ishlab chiqaramiz. Bular hammasi o'yin, bular odamlar emas, bular odamlarim.
o'tirganlar. Odamlar emas, odamlar. Odamlarim. Aha, o'tiribdi. Hozir kechki qolganliging uchun, vaqtida vazifa bajarmaganliging uchun barabanchalib ber, bor. Voy, kechilmagan ekan. Barabanchalib ber. Opa, qani birikda tingillatsak bo'ldi-da, nima farq qildi? Hozir bo'ldi-da. O'zlar boshqacha bo'ldi qilaman, ko'rasan. Sahna ko'rishib, agar vazifa bajarib to'g'ri chalib bera olmasang, senga shtraf. Yo'q, xo'p, shtraf mayli. Vazifa sizga bir savol, bizda 50 kilo sement yo'qolib qolibdi. O'shanga boshqadan sement olib kelib bersangiz, biz hali devorlarga. Uni qilasan, tur joyingga. Bo'ldi. Qancha? Bo'ldi, thank you. Mana chalasan. Sen chalasan. Bor ekan. Voy, voy, voy. Ana o'tib qoldi. Menimcha siz to'xtam ishlab chiqarasiz-a? Aha. Yo'q, xudo. Shuncha mehmon keldi. Boshqacha bo'lar ekan. Xo'sh. Nimani bosing? Tamam. Yigit kishiga 40 hunar oz deb mana shuni aytadi. Demakki, bular bo'ladigan bola. Endi bu yoqqa kel. Sement 50 kilo. 50. 50 kilo. 55 qilib bersangiz bo'ladi, chunki plus minus bilan ketadi qoladi. Aha, endi senlarni yana bir sportni sinab ko'rmoqchiman. Sportni? Mhm. Ikkaling baravar turib ol. Ikkaling turib ol. Ha. 10 marta o'tirib turasanlar. O'tirib turish nima qilay? Anjimani. Yo'q, hech narsa qilmaydi. Hozirgi paytda zamonaviy kostyum shimda ham sportchilar o'tiradi. Bu ja zamonaviy emas-da. Bo'ldi, ketdik. Qani boshladik. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 rahmat. Tata nima qilasanlar degan. Rahmat. Endi? Yo, opa, biz ishga shoshilib. 50 to'xta, tur joyingda tur. Tarixdan juda ham yaxshiman dedi. Mening nazarimda odamlarim seni adabiyotdan yaxshi deyapti. Tur. Yo, adabiyot. Turval, turval. Matematik. G'azal o'qiymiz, keyin shu bilan sementga ishga kirib ketamiz. Voy. Marhamat. Marhamat. Yoki vatan to'g'risida she'r. Bilaman, g'azalni hayotda bilmaysan. Vatan to'g'risida. Bilamiz, biz universalmiz. Xo'p, she'rmi? Ketdi. Yuzlab millat eratlar shu diyorning ahlimiz. Millatdan qat'iy nazar O'zbekiston xalqimiz. Bag'ri kengdir bu yurtning. Ahillikda baxtimiz. Qo'llarni mahkam tuting, O'zbekiston xalqimiz. Huquqimiz bilamiz, burchimiz ham yodda bor. Bosh qomusda burchingni bajar degan modda bor. Ota-onangga hurmat, qonunlarga itoat. Ona yurtga sadoqat, barchamizga burch odat. Endi timir qilish kerak. Aylayin qalbimni tortiq nurli bo'stonim senga sen vatan dursan fidodur tanda bu jonim senga bebahosan asragayman gavharim deb men seni sen qaro bo'lsang agarda satqa mujgonim senga qo'lda torim sen uchundur dilda borim sen uchun qayda bo'lsam asragayman O'zbekistonim senga. Hozir bejiga turganimiz yo'q. Shartimizni tushuntirib o'taman. Bu yerda nechta? 10 ta. Hozir bu yerda 10 ta qog'ozchi qanday shart yoki topshiriqlar yozilgan? Oson. Siz hozir bu shartlarni ko'ring. Mazza qilib yuborasiz. Xo'sh, birinchisi. Oching. Nima deb yozilgan? 15 soniya ichida. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hozir tushundim men. Ha, Misr davlatini toping Globusdan. Qana, bo'z Globusimiz? Olib kel. Globusimizmi? Topolmaysanlar. Hozir nima chiqasiz, qochsan. Aha. Qo'y. Dimalog'im, yumalog'im. Qani? Endi unga achki qani? Ye, achkisi topolmaysizmi? Katta shaharlik. Shunday katta narsani ko'ramasang. Hozir Misrga bormagan bo'lsam. 15 soniya. Men sanab turaman, endi sizni chalg'itmaslik uchun ichimda. 1. Afrika ichida, Afrika. Afrika yordam beraylik. Yo, Afrika esa mi Yevropa? Mana. Ana to'xtlar qo'yib. 15. Menga qara, men achkisi shunchalik harakat qilib topyapman. Bolam. Bo'lmasam 3 soniyada topardim. Albattagi soniya. Soniyamish. Chalg'itmanglar. Tez. Mana bo'la qol. Sahna ko'rinishida bemalolliklar shartdagan tezlashyaptilar. Xo'p, tezroq o'qiymiz. Xo'sh.
doira chalib berish. Oddiy emas bu siz uchun. Men siz bu yo'nalish bo'yicha qariga lapar aytasiz-ku doira chalib. O'shni qilib berishingiz kerak bo'ladi. Hoy opam. Tosh kelli opam aman yar. Seni shag'la ko'zingdan aman yar. Hey! Mana shu. Mana. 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 Ikkinchisi ketdi, hop, uchinchisi. Uchinchisi. Hop. Multfilm nima? Multfilm qahramonlaridan birini o'xshatib berasiz. Men onalariman. Oyoqlarim ham mana oppoq. Eshikni ochinglar bolalarim. Men sutlarim bilan yelimlarim sutga to'lib keldim. Ana qoya. Maktab o'qimagan ertak ham bor ekan. Yo, menimcha-chi ertaga ishcha to'xshmaydi. Onamiz. Yo'q, bu onamizga o'xshamayapti. Yo'q, onamiz, eshikni ochma, men ochaman. Shuni otib qo'yadimi? Ko'rdinglarmi? Rahmat. To'rtinchisi. Bo'ldi, chiqmasin. Nima bo'lsa bo'lsin. Ichkilar. Hamma shartda. Nima deyapsiz? Ingliz tilida sanashni bilasizmi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10. Rus tilida sanang. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Хоп. И на мене узбек тілді санашни біласыз. Карай. Бір, два, три. Нама. Карай. Хоп. Бажар. Раз. Раз. Үч хилді дамашни кет урыз. Ага. Кет ме кетлі. Он кетлі. Бір. Два. Два. Три. Три. Узбек тілді. Тор. Пять. Пять. Сикс. Сикс. Yetti. Yetti. Vo'y. Ketdi. Yaxshi, ketdi. Xo'p, marhamat. Qarishchisini aytayapman. Juda ham qiynavording. Juda ham qiynavording. Raqs tushish. Ketdi. Ketdi. Tayyor. Anjom bo'lganmi, lazgimi? Farqi yo'q. Raqs tushish. Milli. Birga tushamiz. Ketdi. Дилхирожга. Рахмат. Қойил. Шартларимизга ҳақни кўришим аъло даражада бажардик. Мана бизни бугун зеңтирмаганингиз учун, кўрсатувимизни рад этмасдан келганингиз учун сизга совғаларимиз бор. Махсус совға. Марҳамат. Jon, ke asalim. Sovg'amiz yoqdimi? Qoyili, men buni yomon qilibsizlar lekin. Qalay, yoqdimi? Bolaligim. Bu qaysi biri siz buni? Bunisi. Kattasimi? Ha. Qani, endi menga qaranglar. Ay, jirtoshlar eslatib o'tamiz bizni bosh homiyimiz. Bu Indinim kiyim markazi siz izlayotganingiz, sizni ham izlab yurdi. Mana bittasi egasini topdi. Mana, mana. Qolganlar ham bor topadi. Mana bugungi ko'rsatuvimiz ham afsuski o'z nihoyasiga yetdi azizlar. Keyingi ko'rsatuvlarda sizlar bilan esonlikda, omonlikda ko'rishish siz u bizga nasib qilsin. Ungacha o'zingiz nasrang, omon bo'ling. Omon bo'ling. Ketdik. Siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda.